Yuring, ko'rsataman o'g'lim xonangizni. Keling, Muhriddinjon. Troningda yotishingni qara. Nima bo'lyapti, dada? Bu xonani bo'shat. Bugundan boshlab bu Muhriddinjonni xonasi. Chiq bu yerdan. Agar beruxsat xonaga kirsang, bo'yningni uzaman, bola. Bo'p. Yoting. Tur, uka. Qoch. Telefonni ber, bor ishlarni qil. Bering telefonimni. Bor ishlarni qil. Ye, meni uryapsizmi? Dada? Uratdi. Voy, Ha, uvatoni pastga o'tir, tepaga chiqib olganga qara. Dada, men sizni tanimay qolyapman. Men ham seni tanimayapman. Kimsan? Mani xafa qilmang, dada, keyin ko'nglim yumshatalmas, bitta jintirib olib beraman, yumshatalmas, ko'rdingizmi? Muhriddinjon, o'g'lim, mana shu go'shtni yeb qo'ying sizga. Mangami? Ha, oling. Olg'onimiz. Ye, ye, go'sht tushib ketdi qo'limdan, go'sht. Uka, men sanga ilindim, mana shuni yeb qo'y.